Assalomu alaykum qadrli chorva ishqibozlari. Mana bugun 1-noyabr hafta kuniga shanba boshlangan kun hammaga xayrli barakatli bo'lsin. Mana navbatdagi donli pilotlarimizni olishni boshlayapmiz. Kombaynimiz Jaguar mana 850 degani. Manzilimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana makkalarimiz pachka makka. Bo'yi past, vujudi don. Cheklanmagan miqdorda yetkazib beramiz akalar. Qopli holati hop 14500 so'mdan beryapmiz. Joyidan yuklab berish xizmatimiz ichida. Qoplarimiz yirtilmagan. Akalar mana. Bemalol tortinmay murojaat qilaverasizlar. Mana akalarimiz holati. Davom etyapti. Hozir to'xtab mashinadaligim sababli makkani yaqinroq olarman. Gektarimiz xudo xohlasa 200 gektar bor. Akalar bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimizni eslatib o'taman. Farg'ona viloyati Yozyovon tumani. Yozyovon ko'rik. Akalar, o'ta ham past makkamiz bor. Mana donlari. Holati 14500 so'm. Manzilimiz Farg'ona Yozyovon. Yeri shoqli, kalta shoqli, chorvamonlarimiz bor, qo'y. Farqi yo'q. Do'stlar, mana makkamiz holati. %100 donli. Bo'yiga kelsak, kombaynimiz Jaguar. Mashinani ichida yurib olganligim sababli mana donlari. Yaqinlarga tarqatib qo'yishingizdan chiqmasa. Video foydali bo'lgan bo'lsa, xudo xohlasa like bosib tarqatib qo'yasizlar. Qadrdonlar. Xudo xohlasa bor pilotlarimiz cheklanmagan miqdorda mana xohlasa mashinamiz to'ldi. Ustini yopib olib chiqib ketamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Yetkazib berish xizmatlarimiz kelishilgan holatda, faqat butun O'zbekiston bo'ylab bor. Qopli holatda ham, naval holatda ham.
murojaat qilaverasizlar. So'rashyapti yo'q bo'lmasak hozir yurtimizni tozaligiga, obodonligiga